Bismillahir rohmanir rohim. Alloh taologa hamdu sanolarimiz, payg'ambarimiz Muhammad Mustafoga salovatu salomlarimiz bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, Alloh taolo sizu bizlarni bu dunyoga yaxshi amallarni ko'paytirishlik uchun, savob amallarimizni ziyoda qilmoqlik uchun va bu amallarimiz kitobga yozilib, ertaga tarozida tortilganda og'ir kelsa-yu, buni mukofotiga jannatga kirsak degan orzu bilan kelganmiz. Mana shu maqsadda Alloh bizni yuborgan. Hammamiz bir imtihondamiz, azizlar. Shuning uchun har doim o'ylab yuramiz, nima qilsak ekan? Qanday qilsak amalimiz ko'p bo'larkan? Zero daftarimizga yozilayotgan savoblarimiz juda ham oz-ku. Ertaga taroziga qo'yilganda og'ir kelmasa-chi? Tarozini bir tomoniga gunohlar, bir tomoniga savoblar yozilgan daftar qo'yilganda, gunohlar yozilgan daftarimiz og'ir kelsa nima qilamiz degan, bu erkak ayol bo'lsin, katta kichik musulmon mo'min, hammamizda bu tashvish bor. Shuning uchun mo'min odam, musulmon odam ba'zan mana shu tashvishlarni qilganda nima qilsam ekan degan savollarni berar ekan. Sahobalar ham, zero payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamni oldilarida ham nafas bo'lib yurgan bo'lsalarda, mana shunday tashvishlarda yurgan ekanlar. Payg'ambarimiz alayhi salatu vassalam sahobalardan birlariga ajib bir kalimani o'rgatgan ekan. Bu kalima tarozida og'ir keladigan, Alloh yaxshi ko'radigan kalima deb aytadilar. Keling, mana shu kalimani bugun sizlar bilan o'rganaylikda, tilimizni mana shu kalimada doim zikr qilib yurishlikka odat qilaylik. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki: "Kalimatani xafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizan, habibatani ila rahman, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim." Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Ya'ni Rasulimiz alayhissalom aytyaptilarki, ikkita so'z bor. U tilga yengil, tarozida og'ir, Rohmanga suyukli. Alloh yaxshi ko'radi. Bu qaysi ikkita kalima desa, subhanallohi bihamdihi, subhanallohil azim debdilar. Mana shu ikkala kalima aytilishga juda ham oson. Qarang, subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Subhanalloh degani Allohni har qanday nuqsondan poklab eslamoqlik. Ya'ni Alloh har qanday nuqsondan pok deyapmiz. Va bihamdihi, Alloh taologa hamdlar, shukrlar bilan eslanyapti. Subhanallohil azim, ya'ni ulug' bo'lgan zot Alloh pokdir. Mana shu kalima, qisqagina kalimani Rasulimiz alayhi salatu vassalam o'rgatdilarda, aytdilar, mana shu kalima aytilishga oson, ammo tarozida og'ir dedilar. Qarang, tashvishimiz bor-ku, tarozida og'ir kelsa edi deb. Mana shu kalima taroziga ikki kalima bo'lsa ham juda og'ir bo'lib tushar ekan, agarki buni rostdan qalbimiz bilan aytsak. Shuning uchun juda ko'pchilik bizdan so'raydi, nimalarni aytib yursam, hozir juda ham duolar to'g'risida kitoblar ham ko'p chiqqan, tavsiyalar ham ko'p, hammasini ham aytishga qiynalamiz, ammo mana shu Rasulimiz alayhissalom o'rgatgan kalima ekan, azizlar. Tilga yengil, tarozida og'ir, Robbimizga suyukli. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Ibn Umar radhiyallohu anhu sahobalarni zikrini tilidan tushirmasligini aytadilar. Sahobalar namozdan keyin ham, sahar paytida, uyda, bozorda, hatto savdo molini ushlab turganda ham tillaridan subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim degan kalimani qo'ymagan ekanlar. Tarozida og'ir kelishini eshitganlar-da, shuning uchun ham biz bugun buni ko'p aytishimiz kerak. Bugun juda ham shoshqin hayotdamiz, azizlar. Telefonga bog'lanib qolganmiz. Xabarlarga, dunyoviy gaplarga vaqt topamiz. Bir kunda necha soatimizni bekorchi suhbatlarga sarflab boramiz. Ammo bir daqiqa bo'lsa ham Allohni zikr qilishga ajratmaymizda. Allohni zikr qilib turish kerak, Allohni eslab turish kerak. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilarki, Imom Buxoriyda keladi. Man qala subhanallohi va bihamdihi fi yawmin mi'a marra deydilar. Kim agar bir kunda 100 marta mana shu subhanalloh bihamdihi da aytsa, gunohlari kechiriladi. Agar u gunohlari dengiz ko'pikichalik bo'lsa ham dedilar. Imom Buxoriyda keldi bu hadis, azizlar. Shuning uchun tilimizni shunga odattiraylik. Keyingi paytda tillarimiz nimagadir haqoratga o'rganib qoldi, so'kishlikka o'rganib qoldida. Oddiy gaplashganimizda ham og'zimizdan doim haqorat chiqadigan bo'lib qoldi. Alloh bizni kechirsin. Tilni nimaga o'rgatsa, shunga o'rganar ekan, azizlar. Bir inson umr mobaynida biror marta ham kalima aytmagan ekan. Odamlar aytsa ham, ha, endi deb qo'yar ekanda. U odam o'zi qanaqadir bir bog'lamlik narsani sotar ekan hayotda. Jon berayotganda la ilaha illalloh kalimasi o'rniga ikki bog'lami mana shuncha so'm deb jon bergan ekan. Til shunga o'rgangan. Oxirida ham shu chiqar ekan. Ba'zan tilimizni zikrga burib turaylik. Bu mana shu zikrni eng osoni, tarozida og'ir keladigani, gunohlarimizni ketkazishga sababchi bo'ladigani sahih hadisdan olingan mana bu zikrni siz azizlarga in'om qildik, birgalashib eslamoqlik uchun. Bu ikki kalimaki tilga yengil, tarozida og'ir, Robbimizga suyukli. Subhanallohi va bihamdihi, subhanallohil azim. Alloh tilimizni zikrda bardavom qilsin.